qarang, kimdir tug'ruqxonada ayoli 3-chi qizni tuqqanligi uchun bechora ayol ming mushkillar bilan, mashaqqatlar bilan dunyoga bolasini kelgizib chiqib u yerdagi hamshiralarga aytibdiki, erimga qizligini aytmay turinglar, o'zim gapiraman, o'zim yotig'i bilan tushuntiraman deb. O'sha joyda xizmat qilib turgan doktor menga aytib berdi, qarang. Kelin bechora ming mashaqqat bilan, ming xijolatlik bilan chiqib haligi oynani teshigidan erini chaqirib, dadasi, Allohning irodasi ekan, uchinchisi ham qiz bo'lib qoldi, menda hech ayb yo'q deyishiga hammani oldida ayolini yuziga tarsaki tortib yuboribdi. La'nat aytib ketibdi. Bechora ayol dod deb yig'lab qolibdi. Men bu gapni eshitib, vujudim titrab, ko'zlarimga yosh kelib ketdi. Qiyomat qoyim bo'lganda mana shu tarsaki urgan qo'lingizdan jannatga yuring otajon, men bilan kiring deb o'sha qizingiz yetalab kirib ketayotganda ayolingizni urgan qo'llaringizni tishlab qolgan mahallingizni ko'z oldingizga keltirmoqligingiz kerak. Shu qizingiz ehtimol sizni jannatga yetalab olib kirar. Mana shu qizingiz orqali siz rohat ko'rarsiz. Nega urasiz? Ayolda ayib nima? U o'z ixtiyori bilan jinsini yaratib olibdimi? Shuning uchun azizlar, qiz ko'rganlarga zulm qilmanglar. Bu Allohning irodasi.